Qadrli obunachilar, sizlarga savol. Jiguli yaxshimi yoki hozirgi paytda chiqqan zamonaviy Malibular yaxshimi? Bir o'zingiz kommentariy yozib qoldiring. Jigulida yo'q narsalar, Malibuda bor, komfort, hamma sharoitlar, texnika bezapasiz, hattoki mashina dumalab ketmasi, sirpanmas ketmasligi ham aynan Malibuda bor, do'stlar. Assalomu alaykum, assalomu alaykum ahli YouTube. Hozirgi paytda zamonaviy texnologiya yangi bo'lganligi uchun bizda mana Borchi kompaniyasi yetib keldi, do'stlar. Borchi kompaniyasi ham hozirgi paytda o'sha aytgandagi o'sha mashinalarni eng oldi sotuvchisi bo'ladi. Nimani evaziga? Bilyapsizlar, elektr energiya hozir limit qo'yildi. Endi bizga Farg'onada limit qo'yildi. Boshqa viloyatlarda ham limit qo'yildimi yo'qmi? Kommentariy yozib qoldiringlar. Ishlab chiqaruvchilarga ham limit qo'yilgan. Va hozirgi paytda iloji boricha maksimal darajada ekonomik texnologiya ishlatishga harakat qilishyapti. Biz hozirgi paytda Gidroplast zavodiga yetib keldik Namangan shahrida. Bu juda ham katta zavod. Mana shu yerda bir mana shu Borchi kompaniyasining nimalaridan 15tachami 14tacha olishgan. Do'stlar, juda ham katta zavod. Har xil turdagi o'sha ishlab chiqarish mahsulotlarini, plastik mahsulotlarni ishlab chiqarishadi. Va hozirgi paytda mana shu zavodda mana shu stanoklarni sinab ishlatayotgan akamiz bor, Abdulla aka, Abdulla aka chaqiramiz. Abdulla aka, keling endi aka. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Abdulla aka, balandroq gapiring, shovqin borligi. Yaxshi. Aka, Borchini qanchadan beri ishlatasizlar? Borchini aka 2017 yildan beri ishlatamiz. Undan oldin boshqa firmaning stanoklarini ham ishlatganmiz. 2017 yildan beri bular bilan shartnoma asosida ishlaymiz. Etap metap stanoklarni olib kelibdi. Bizga o'zi ekonom jihatda juda katta bizga foyda berdi. Ishlash jihati tezligi, to'pga ekonomligi, motorlari servo motor, yaxshi motor qo'ygan. Hozirda o'zi 14 ta 15 ta sinovimiz bor. Borch firmasidan olganimiz. Bizga juda qulaylik qatdi. Aka, sirasi olib 14 ta oldilaringmi yo bir yo'q, endi rivojlanishamasdan asta-ku. Birinchi ikkita olganmiz, foydalanganmiz, ishonchimiz to nima buguncha keyingina 6 ta 7 ta qilib sirasi olgan. Birinchi foydalanib ko'rganmiz. Ikkita olib sinab ko'rgansiz. Sinab ko'rganmiz. Sinab ko'rgansizlar. Keyingina sirasi 4 ta 5 ta 6 taga zakaz berib sirasi olganmiz. Aka, mana boshqa stanoklarga nisbatan Borch edi. Bu tomonda oliy operator modeli ko'rinib tursin. Ya'ni Borch edi. Ekonomichni deyapmiz. Ekonomichni. Ya'ni to'kda ekonom qiladi boshqa nimalarga nisbatan. To'g'ri, to'g'ri. Yana nima jihatlari bor aka buni? Xo'p, buni tezligida, ina chidamliligida. Bizda ishchi ko'p, har kim har xil ishlatadi-da. Bu o'zini zaishta qiladigan taraflari bor. Motorlarda, tenlarda, mexanitski qizitimlari juda yaxshi ishlangan. Biz hozir 2017dan beri hali ish ko'rsatadi, mayda chuyurda o'zimiz aybimiz bilan. Lekin katta ish ko'rsatib to'xtab qolib, ishga yaroqsiz bo'lgan joyi yo'q. Hammasi muntazam ishlab keldi. Asosiysi 24 soat ishladi bu stanok. To'xtamasdan. Gidroplast 24 soat. 24 soat ishladi. 24 soat ishladi. Mashalloh. Do'stlar, biz juda ham katta zavodda biz, Gidroplast zavodi. Kim bu zavodni taniydi? Tanigan bo'lsa, Namanganliklar bo'lsa, like qo'yib poddeshka qilamiz. Bu yerda to'g'risini aytsam, Turkiyadan zo'r mahsulotlar shu yerda chiqargan. Endi mahsulot nima qilmaylik? Chunki menga mahsulotga bas, ko'proq shu Borchi kompaniyasi iltimos qildi. Shu mana akamizni ishlatyaptilar o'zlari deb. Aka, misol uchun mana endi 14 ta olibsizlar aka, 14 dan 15 tacha olibsizlar. Yana kelajakda reja olish bormi shuna Borchi kompaniyasi stanoklarida? Bor, bor. Yana biz kundan-kun kengayib boryapmizda. Yana olish bor, maslahat ham bera olaman 100%. Olinglar kerak bo'lsa-da, mana shu stanokdan, shu firmadan ishlasa bo'ladi. Nasa bo'ladi. Juda yaxshi, ishonchli. Bizga aytishdi, elektr energiya jihatidan juda ekonomik. Katta ekonom. Sabab oddiy motordan ko'ra bular servo motor ishlatadi. Sizga stanok ishlatgan paytda ushlaydi. Stanok boshqa qanaqadir to'xtab turibdimi o'zingiz? Stanok o'zini to'xtatadi. Yaqin 2-3 barobar ekonomichli. Biz kerak bo'lsa shchotchikda ko'rdik, ishlatgan amperini ko'rdik. Hamma jihatdan bizga ekonom. Narsa juda katta. Hozirgi kunda bilasiz, elektr energiya narxlari oshgan bor. Hammani o'zi og'riqliq tarafi, og'riqliq nuqtasi desa bo'ladi. Juda yaxshi ishlatsa tavsiya qila olaman. Abdulloh aka, Alloh rozi bo'lsin. Salomat bo'ling. Xo'p. Do'stlar, endi mana shu Borchi kompaniyasining sotuv vakilini aytaman. Mirfozil,
Keling, uka bir sizga ham bir gapingizni olaylik. Keling, birozim bir suhbatingizni olaylik endi. Toshkentdan keldingizmi? Ha. Do'stlar, Borcha kompaniyasining vakili Mirfozil, Mirfozil. Mana batta 14 xil stanoy bor ekan. Stanoylarimiz qanaqalari bor? Xo'p. Stanoklar turlari o'zini chiqaradigan mahsulotiga qarab katta kichikligiga bo'linadi. Misol uchun, qanchalik katta mahsulot bo'lsa, stanok ham shunchalik katta bo'ladi. Mashina narsalari mana do'stlar. Mana Gidroplastda chiqyapti. Do'stlar, mana Borcha stanoyida chiqyapti. Turetskiyga dam beradi, javob. Xo'p. Endi mana to'shdi ekonomichni deyapti. Endi bular mancha 2017-yildan beri ishlatyapti bizni ishni. Ha, hali bular 2017-yildan beri. Ha, hali biror joyi buzilib, endi qaysidir joylar o'zimiz aybimiz bilan yopmay qolganmiz, o'chirmay qolganmiz, buni to'g'irlab olib deyapti. Endi nomoda bizning o'zbekchilik garantiyasi bormi bularda? Nabodo buzilib qolsa detallarini topsa bo'ladimi? Shu kungacha umuman bu to'g'risida jalba tushgani yo'q. Bir yilgacha servislari bor. Servislarda muammo yo'q. I zapchasini, ya'ni ehtiyot qismlarini bemalol topsa bo'ladi. Ularni ham o'zimizga aloqa chiqsa. Ya'ni mana batta savod topiladi masalan. Mana Borcha kompaniya zavodi 24 soat ishlar ekan. Aha. Bolalar aytishdi, 24 soat ishlaymiz deb to'xtamaymiz deyapti. Bu katta ham o'sha Borcha ekani. 24 soatni ichida endi bunaqa kompaniyalar bitta stanok ishlamay qolsa juda katta ziyon ko'rib qoladi. O'shuning uchun so'rayotganim detallari, zapchaslarini topsa bo'ladimi? Detallari, ehtiyot qismlaridan umuman muammo yo'q. Ya mashin Borcha aloqa chiqsa bemalol olib keltirib beramiz. Top berasizlar? Ha, bemalol. Muammo yo'q unda. Katta model ekan-da buni. Ha, katta model. Bundan ham katta modellar bormi? Ha, bundan kattalari bor. Bormi? Bor, bor, bor. Haligalar faqir maqir nimalar chiqaradi? Ha, katta-katta tog'oralar chiqaradigan. Bu rezinga chiqaradi buni. Bular, ha. Yo'q, rezin. Rezinga ham o'zimiz ishlatganda. Ular bitta chiqarganda 20-30 tani bittara chiqaradi. Ha, bittara chiqaradi, qolipga qarab. Mashalloh. Qabuladi. Xo'p, do'stlar, biz avvalan Borchini reklama qilganmiz. Alhamdulillah, bizning obunachilarimiz Borchidan ko'rib, olib, foydalanishyapti ekan. Salbiy shovqin. Foydalanishyapti ekan, alhamdulillah, ko'p odam rozi bo'ldi. Sizlarga ham mana shunaqa Borcha kompaniyasining sifatli, kerak bo'lsa robotlashtirilgan nimalari bor bularni. Bor-bu-yu robot. Robotlashtirgan texnikalar kerak bo'lsa, ekranni nomerga aloqa chiqinglar. Eng arzon nechta bilan boshlanadi? Eng arzoni narxlarga qarab 18 mingdan boshlanadi. 18 mingdan. Qoliplar topishga yordam berasizlarmi? Ha, albatta. Qoliplarni endi katta-katta bunaqa zavodlar, bular o'zlari bilishadi qayerdan qop olishni qanaqa. Yangi boshlayotganlar misol uchun, bunaqa qolar matritsalar topsa bo'ladimi, qilib berasizlar? Ha, bemalol tovarni, mahsulotni razmerlariga qarab i qanchada tayyor bo'lishiga qarab bemalol topib beramiz bunisini. Muammo yo'q. Xolasa ishlatilgani bo'ladi, xolasa yangisini qilib beramiz. Top ish qilib bor-a bundan? Bor. Yangi chiqayotganlarga bir naq ketib deyapmiz. Katta-katta kompaniyalar o'zi buni sezishyapti, mana ko'rishyapti do'stlar. Do'stlar, Borcha kompaniyasi aloqaga chiqarasizlar. Sifatli nima deydi? Ham ekonomichni, ham yomon mahsulot. Sog' bo'linglar.